Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Atası koy göçtiden teyörlengen kebabını cüde yakşı görerdi. Bunu bilgen oğul atasını yakşı bir aşkhanege alıp bardı. Evvelige karıb münkeyip kalıngan şürlük ata kebabını uzi yeyişke hareket kıldı. Har safar ovqatini og'ziga olib borganida qariligi sababli qo'llari qaltirab, titrab, taomi soqoliga, atrofiga to'kilardi. Oshxonada o'tirganlarning nazari ularga qaratildi. Past nazar qarashlar, masxaromuz jilmayishlar va kayfiyati buzilgan chehralar. O'g'il esa sabr bilan otajonini taomini yedirishni boshladi. Nihoyat taom tugadi. O'g'il otasini suv oldiga yetakladi. Og'iz qo'llarini, yog' tomgan soqolini yuvib qo'ydi. Ko'zoynagini artib taqib qo'ydi. Keyin esa otasini qo'ltiqlab chiqish tomon yurdi. Norozi nazarlarga qaramay, o'g'il xursand edi. Chunki otasini xursand qilgan edi u. Ovqat pulini to'lab chiqib ketayotganda o'g'il ortidan bir amakining ovozi eshitildi. "Hoy o'g'lim, bu yerda bir narsa qoldirding. Unutma." Yana nazarlar ular tomonga burildi. Bir oz o'ylangan yigit "Hech narsa qoldirmadim, amaka," deb javob berdi. Haliga amaka "Bolam, sen bu yerda juda qimmatbaho narsa qoldirding." Shoshib qolgan yigit "Nima qoldiribman, amaka?" "Sen bu yerda har bir farzand uchun juda katta dars va har bir ota uchun cheksiz umid qoldirib ketyapsan." Bir muddat oshxonani sukunat qopladi. Hamma qilgan ishidan, fikrlaridan uyatda qoldi. Bu kishilar unutishgan edi bir paytlar otalaridan najot topganlarini. "Ota, menga shuni olib bering. Ota, men shuni xohlayman. Ota, men falon joyda o'qishni xohlayman. Ota, pulim tugadi. Ota, o'rtoqlarim bilan falon joyga aylangani bormoqchimiz. Ota." Ammo biror marta aytishmagan ediki, "Yonimda ekanligingiz men uchun har narsadan afzaldir, ota. Siz ham mendan o'zingiz uchun biror narsa so'rang, jon ota." Otalarimizni borida qadrlaylik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.